Assalomu alaykum, hurmatli o'quvchilar. Sizlar bilan 1-modul 4-darsimizdamiz. Demak, tushunganingizda bugungi darsimiz organizm ichki muhiti qon mavzusiga oid bo'ladi. Darsimizni boshladik. Organizmning ichki muhiti. Organizm ichki muhitini bu hujayralarning tashqarisi va hujayraning ichkarisidagi suyuqliklar tashkil qiladi. Hujayraning ichidagi suyuqlik bu sitoplazmadir. Hujayraning tashqarisidagi suyuqliklar esa bular to'qima suyuqligi, limfa suyuqligi va qondir. Ya'niki, to'qima suyuqligi bu hujayralar orasidagi bo'shliqda bo'lib, hujayralarni bir-biriga bog'lab turish, hujayrada kechayotgan metabolizm jarayonlarini boshqarishda ishtirok etadigan suyuqlikdir. To'qima suyuqligi doimo qon, ya'ni qon tomirlar hisobiga yangilanib turadi. Limfa suyuqligi qonga o'xshab ketadigan, lekin qonga nisbatan rangi ochroq, sarg'ish tusda, sababi uning ichida eritrositlar va trombositlar yo'q, lekin leykositlar juda ham ko'p miqdorda bo'ladi. Limfa suyuqligi tanamizda immunitet vazifasini bajaradi. Qon esa bu asosiy hujayralar tashqarisidagi suyuqlik bo'lib, tana massasining 7% tashkil etadi va qon inson tanasidagi quyidagi vazifalar: transport vazifasini bajaradi. Transport deilganda qon o'pka orqali tashqi muhitdan o'zlashtirilgan kislorodni ichki organlarga yetkazib beradi. Qondagi eritrositlar bu vazifani bajaradi. Qon undan tashqari oziq moddalarni tashishda ham ishtirok etadi. Keyingi vazifasi himoya. Qon bu tanamizga tushgan yot mikrob zarrachalarini eritib parchalab yuboradi. Fagocitoz qilib bizni mikroblar, viruslar va boshqa mikroorganizmlar va boshqa yot tanalardan himoya qilib turadi. Qon bizning tanamizda termoregulyatsiya, tana haroratining doimiyligini saqlashda ishtirok etadi. Ya'ni issiqlikni bir xil taqsimlanishida. Va qonning keyingi vazifasi boshqarishdir. Sekretsiya bezlaridan chiqqan gormonlar qon orqali kerakli to'qima va a'zo organlarga yetkazib beriladi va bu qonning boshqarish funksiyasi hisoblanadi. Qonning fiziologik ko'rsatkichlari, doimiy ko'rsatkichlari. Ulardan birinchisi zichligi yoki qonning solishtirma massasi. Bu 1/1050, 1/1060 ga tengdir. Qonning plazmasida esa 1/1025, 1/1034. Shakl limitlar 1/1090. Zichlikka ega bo'ladi. Qonning zichligi ko'rib turganingizdek suvnikidan biroz yuqori. Qonning yopishqoqligi. Olimlar shartli ravishda suvning yopishqoqligini 1 deb qabul qilib olgan. Qonning yopishqoqligi esa suvga nisbatan 5 marta yuqoridir. Bu qonning tarkibidagi eritrositlari va oqsillarga bog'liq bo'ladi. Qonning yopishqoqligi ham doimiy ko'rsatkichdir. Uning pasayishi yoki ortishining ham, ya'ni yopishqoqligining ortishi ma'lum bir kasallikni bildiradi. Qonning osmotik bosimi bu qonning tarkibidagi ionlarga bog'liq bo'lgan bosim hisoblanadi. Qonning osmotik bosimi 7.6 yoki 8.1 atmosfera bosimiga teng bo'ladi. Izotonik eritma bu 0.9% eritmadi. Bir narsani tushunib olishingiz kerak bo'ladi. Suv tanamizda tuz bor joyda turadi, ya'niki tanamizdagi suvni tuz o'zi saqlab turadi. Qonning plazmasi va eritrositlarida tuzning miqdori 0.9% bo'ladi. Agarda eritmani, ya'ni qon plazmasida tuzning miqdori 0.9% dan oshsa, bu gipertonik eritma deyiladi. Ya'niki, tuzning miqdori 0.9% dan yuqori, izotonikdan yuqori bo'ladi. Bu yerda qonning plazmasida tuzning miqdori oshib ketadi. Natijada plazmada tuzning miqdori oshganligi uchun eritrositlarning ichidagi suv plazmaga o'tadi. Sabab plazmadagi tuz eritrositlarning ichidagi suvni o'ziga tortadi. Natijada eritrositlar bujmaygan ko'rinishga kiradi yoki gipotonik eritma, ya'ni 0.9% dan past miqdorli eritma. Bunda eritrositlarning ichida tuz 0.9%, plazmada esa 0.9% dan tuz kamayib ketdi, ya'ni gipotoniya bo'ldi. Natijada eritrositlarning ichida tuz ko'pligi uchun plazmadagi suv eritrositning ichiga kiradi. Natijada yassi disimon shakldagi eritrosit ichiga ko'p suv kirganligi uchun shishadi va oxir oqibat eritrositning yorilib ketish hodisasini kuzatishimiz mumkin. Demak, izotonik eritma bu normal eritma hisoblanadi, ya'ni 0.9% eritma. Gipertonik eritma esa foiz konsentratsiyasi yuqori bo'lganligi uchun eritrositlarning shakli bujmaygan ko'rinishga keladi. Gipotonik eritma esa eritrositlar shishib yorilib ketadi va uning ichidagi gemoglobin qon plazmasiga chiqib ketadi. Xo'p, qon o'zi ikkita qismdan tashkil topgan. Qonni sentrifuga yordamida biz bu ikkita qismga ajratishimiz mumkin bo'ladi. Demak, qonning plazmasi va shakl elementlar qismi mavjud. Qon plazmasi sarg'ish suyuqlik ko'rinishidagi qism hisoblanadi. Qonning shakl elementlari bular leykositlar, trombositlar va eritrositlar qon hujayralari hisoblanadi.
qon hujayralari bu qonning 45% o'rtacha 40-45% tashkil etsa, qonning plazmasi esa qonning 55% tashkil etadi. Plazmaning asosiy 90-92% suv, 7-8% oqsil, 0-9% tuzlar, 0-1% esa glyukoza tashkil etadi. Qonning shakllanishlari 3 xil. Sanab o'tamiz qaytarib, leukotsit, trombotsit va eritrositlardir. Demak, o'sha qonning hujayralari, eritrosit, leukotsit, trombotsitlar quyidagi a'zolardan hosil bo'ladi. Masalan, eritrositlar qizil ilikda hosil bo'ladi. Leukotsitlar esa qizil ilik, limfa tugunlari, bodom somon bez, ayrisomon bez, taloq, appendiks, ya'ni ko'richakning chuvalchang somon o'simtasi va Peyer plakchalar, ya'ni bizning bo'g'on ichagimizdagi Peyer plakchalarida, ingichka ichakdagi Peyer plakchalarida hosil bo'ladi. Trombotsitlar esa qizil ilikda va taloqda hosil bo'ladi. Demak, qonning 3ta hujayrasi mana shu a'zolarda hosil bo'ladi. Qizil qon tanachalari, eritrositlar. Qizil qon tanachalari manbasi, ya'ni hosil bo'ladigan joyi suyak ko'magi hisoblanadi, parchalanadi taloq va jigarda. Shakli ko'rib turganingizdek disk somon shaklda, o'rtasi biroz botiq bo'ladi. Yasash muddati 120 kun. Ya'ni suyak ko'magida qizil ilikda hosil bo'lgan eritrosit uning yadrosi bo'lmaydi. Ya'niki, suyak ko'magida hosil bo'lgan eritrosit 120 kun davomida qonda o'z vazifasini, kislorodni tashish vazifasini bajaradi va 120 kundan keyin taloq va jigarga kelib parchalanadi. 1 ml qonda o'rtacha 5 million eritrosit bo'ladi. Eritrositlar tarkibida gemoglobin oqsili, ya'ni kislorodni tashuvchi oqsili, rezus omil oqsillar va aglutinogen A va B lar bo'ladi. Vazifasi transport, ya'ni kislorodni to'qima a'zo organlarga yetkazib berish tashish vazifasini bajaradi. Qon guruhlari. Qon guruhlari 1901 yilda Landsteiner va Jansky tomonidan aniqlangan qon gruplari plazmadagi aglutinin alfa betta, eritrositlardagi aglutinogen A va B oqsillariga bog'liq bo'ladi. Hech qachon A va alfa oqsillar birgalikda yoki B bilan beta oqsillar birgalikda kelmaydi. Plazmasining tarkibida aglutinin alfa va beta bo'ladi. Eritrositlarda esa aglutinogen A ham B ham bo'lmaydi. Faqatgina A bilan alfa bilan beta oqsillari bor. Ikkinchi qon guruhida esa plazmada aglutinin beta, eritrositlarda aglutinogen A. Uchinchi qon guruhida plazmada aglutinin alfa, eritrositlarda aglutinogen B. 4-chi guruhda plazmada aglutinin bo'lmaydi, eritrositlarda aglutinogen A va B bo'ladi. Mana shu oqsillar demak qon guruhpasini belgilab beradi. E'tibor bering, A bilan alfa, B bilan beta hech qachon birgalikda kelmaydi. Beta bilan A kelishi mumkin, alfa bilan B birgalikda kelishi mumkin. Alfa bilan beta kelishi mumkin, A bilan B kelishi mumkin bo'ladi. Yana bir oqsilimiz bu rezus omil. Bu oqsil ham qon guruhlarini ya'ni belgilash ishtirok etmasa-da, lekin muhim ahamiyatli tomoni bor. Ya'ni rezus omil bu eritrositlarning tarkibida, ya'ni eritrositlarning membranasida bo'ladigan oqsil hisoblanib, bu oqsil agar insonda bo'lsa, rezus musbat deyiladi, bo'lmasa manfiy. Ya'niki, qaysiki insonning eritrositlarida rezus omil, ya'ni rezus antigen oqsil bo'lsa, bunday odam rezus musbat odam deyiladi. Bo'lmasa rezus manfiy odam deyiladi. Masalan, birinchi qon guruhi e'tibor bering, birinchi qon guruhi 2 xil bo'ladi. 1 musbat va 1 manfiy. Nima degan? Ya'ni birinchi qon guruhining ichida, ya'ni birinchi guruhdagi odamning eritrositda rezus omil bo'lsa, mana bo'lsa, bu odam rezus musbat odam deyiladi. Agarda birinchi qon guruhda bo'lib, eritrositning tarkibida rezus omil bo'lmasa, bunday odam rezus manfiy odam deyiladi. Ikkinchi qon guruhda ham musbat va manfiy bo'ladi. Va musbat odamlarda rezus omil bo'ladi, manfiy odamlarda rezus omil bo'lmaydi. Nega biz 1ni 0 bilan, 2ni A bilan belgiladik? Sababi e'tibor bering. Birinchi guruhda eritrositlarda aglutinogen yo'q, shuning uchun 0. Ikkinchi guruhda eritrositlarda aglutinogen A bor, shuning uchun ikkinchi guruhdagi insonlar A harfi bilan shartli ravishda belgilanadi. Agar A musbat bo'lsa, bu rezus musbat, 2 rezus musbatni bildiradi. A manfiy bo'lsa, 2 rezus manfiy odamni bildiradi. Endi B. Uchinchi qon guruhda ham musbat, manfiy bo'ladi. B deyilishining sababi menimcha tushundingiz. Sababi bu eritrositlardagi aglutinogen B ga bog'liq. Bu 3-chi guruhni bildiradi. Rezus musbat degani bu rezus omili bor 3-chi guruh degani. B minus degani B manfiy, bu rezus omili yo'q 3-chi guruh insonni bildiradi. Yoki bo'lmasa 4-chi guruhda A va B bilan belgilanadi. Sabab
o'sha eritrositlardagi agglutinogen A va B ga bog'liq musbatligi ham xuddi shunaqa rezus-omil bor yoki yo'qligiga qarab bo'ladi. Menimcha qon guruhlar sizlar uchun tushunarli darajada bo'ldi deb o'ylayman. Qon quyish. Qon quyish bir inson ko'p miqdorda qon yo'qotganda yoki ba'zi bir qon kasalliklarida unga qon quyish kerak bo'ladi. Qon beruvchilar donorlar deb ataladi, qon oluvchilar esa retsipientlar deyiladi. Bu yerda birinchi guruhni o'ziga beradi, ya'ni nima degan? Birinchi guruhli inson yana bir boshqa birinchi guruhli insonga bera oladi. Undan tashqari birinchi guruhlar ikkinchi guruhli insonlar, uchinchi va to'rtinchi guruhli insonlarga ham bemalol qon bera oladi, ya'ni hamma guruhlarga qon beradi. İkinci grupa o'ziga va 4 ga qon beradi. Uchinchi grupa, ya'ni boshqa bir uchinchi guruhli insonga va 4-chi grupaga beradi. 4-chi grupa faqat o'ziga beradi. Ko'rinib turibdiki, 1-chi grupa hammaga beryapti. Demak, 1-chi grupa hamma uchun donor hisoblanadi. Shuning uchun ham universal donor deyiladi. Lekin faqat o'zidan olyapti. Ya'ni faqat birdan oladi. 4-chi grupa ko'rib turibsiz, 1, 2, 3, hatto 4 o'zidan ham olyapti. Demak, 4-chi grupa universal recipientdir. Lekin bunday qon quyish usulidan hozirda foydalanilmaydi. Faqatgina birlar birlariga 2 la 2 3 3 4 4-chi guruhda insonlarga qon bera oladi. Oq qon tanachalari, leykotsitlar. Oq qon tanachalari bularning manbasi yuqori sanab o'tdik. Qizil iliq, taloq, limfa tugun, ayrisomon bez, ya'ni timus deymiz-da, appendix, ya'ni cho'lchaksa mo'sinda. Ularning aniq bir shakli yo'q, o'zgaruvchan va yadroga ega bo'lgan yagona qon hujayralaridir. Trombatsitlar va eritrositlarning yadrosi bo'lmaydi, faqat leykotsitlarda bor. Yashash muddati o'rtacha 2-5 kun yashaydi. 1 ml qondagi miqdor 6-8 ming donani tashkil qiladi. Vazifasi himoya, ya'ni tanamizga tashqi muhitdan tushgan yod tanacha, mikrob, virus va boshqa zarralarni o'zi bilan yopishtirib, neytrallash va qochish vazifasini bajaradi. Bu jarayon fagositoz deb ataladi. Fagositoz bu tashqi muhitdan kirgan mikroblarni leykotsitlarni eritib parchalash, ya'ni mikrobni u o'rab qoladi, xuddi amyobaga o'xshab. Hujayrasini ichkariga kiritadi leykotsit va uni leykotsitlar lizosomasi ta'sirida parchalab, zararsizlantiradi. Bu jarayon fagositoz deb ataladi va Mechnikov tomonidan aniqlangan. Immunitet bu leykotsitlarning organizmga tushgan yot moddalarni, ya'ni antigenlar uchun antitellar va zaharlar, ya'ni toksinlar uchun antitoksin ishlab chiqarishidir. Ya'ni leykotsitlar o'zidan antitellar va antitellar va antitoksinlar ishlab chiqarib, tashqi muhitdan tushgan ziyod zarralarni neytrallab berish vazifasini bajaradi. Immunitet ikki xil bo'ladi, tug'ma va orttirilgan. Tug'ma immunitet bu onadan bolaga o'tadigan immunitetdir va bu immunitet bolada uzoq muddat saqlanib qolmaydi. Orttirilgan immunitet esa bu turli xil kasalliklar natijasida yoki bir vaksina, dori vositalari natijasida hosil qilinadigan immunitetdir. Ko'rib turibsiz, orttirilgan immunitet ham ikki xil, tabiiy va sun'iy. Tabiiy immunitet bu inson kasal bo'lib o'zi tuzalsa. Masalan deylik, hozir qish paytida ko'pchilik gripp bo'ladi, ya'ni oddiy gripp. Gripp bo'lgandan keyin biz turli xil dori vositalar, antibiotiklar yoki viruslarga qarshi dori vositalarini qabul qilib, o'sha kasallikdan tuzalamiz va kasallikka nisbatan bizning tanamizda tabiiy immunitet hosil bo'ladi. Chunki bu immunitet o'zimiz hosil qildik, o'zimiz tanamiz hosil qildi. Virus ham tabiiy yo'l bilan tushdi va biz unga kurashib virusga qarshi immunitet paydo qildik. Sun'iy immunitet. Sun'iy immunitet esa aksincha. Masalan, deylik, bizni ikki xil vaksinalash va qon quyish orqali hosil qilinadigan immunitetdir. Bu qanaqa bo'ladi? Sun'iy immunitet tashqi muhitdan vaksina kiritish orqali hosil qilinsa, bu sun'iy faol immunitet bo'ladi va bu immunitet bizda bir umr qoladi. Sun'iy passiv immunitet bir insonga boshqa bir insonning qon plazmasini, qon zardobini quyish orqali hosil qilingan sun'iy immunitetdir. Bu passiv. Bu immunitet bizda saqlanib qolmaydi. Ma'lum bir vaqtgacha xizmat qiladi, keyin yo'qolib ketadi. Qon plastinkalari, trombatsitlar. Trombatsitlar ularning manbasi suyak ko'migi va taloq. Shakli dumaloq yoki ovalsimon ko'rinishda bo'lib, ularning diametri 3-4 mikrometr atrofida bo'ladi. Yashash muddati bular ham 2-5 kun yashaydi, leykotsitlar singari. Ularning 1 ml qondagi miqdori 300-400 ming dona atrofida bo'ladi. Bularning ham yadrosi yo'q, xuddi eritrositlar singari. Vazifasi himoya. Qon ivishi bu nima degan? Bizning tanamizdan qon ketayotganda, masalan, tomir yorilib, tomirimiz jarohatlanib, tomirdan qon oqayotgan paytda trombatsitlar o'sha qonni to'xtatish uchun vazifa. Trombatsitlar o'sha qonni to'xtatish uchun harakat qiladi. Bu jarayon qon ivishi deb ataladi va bizni qon yo'qotishdan himoya qiladi.
Qon ivishi qanday jarayonlardan iborat bo'ladi? Bizning plazmamizda, ya'ni qon plazmamizda protrombin degan nofaol oqsil bor. Bu oqsil nofaol. Bu oqsil qachon faol bo'ladi? Trombinga aylanganda. Lekin protrombin o'zidan o'zi hech qanaqa ta'sirlarsiz trombinga aylanmaydi. Buning uchun qon tomir jarohatlandi deylik. Qon tomir jarohatlangan paytda trombositlar yoriladi, ya'ni trombositlar parchalanadi va trombositning ichidagi tromboplastin oqsili plazmaga chiqadi. Qaytaraman. Mana trombosit yorildi, buning ichidagi tromboplastin oqsili qon plazmasiga chiqdi va protrombinni trombinga aylantirdi. Kalsiy ionlari ta'sirida, ko'ryapsizmi? Protrombin qachon faollashar ekan? Qachonki o'sha tromboplastin plazmaga chiqib, protrombinni trombinga aylantirib beradi. Keyin trombin faol. Endi faollashgan trombin ikkinchi oqsil fibrinogenni, ya'ni nofaol fibrinogenni fibringa aylantiradi. Va fibrin esa to'r hosil qiladi va qon tomirining jarohatlangan joyini to'r hosil qilib yopadi. Mana ko'rishingiz mumkin, mana fibrin toralari o'sha qon tomir hujayralarini zichlashtirib, o'sha yerda tromb qon laxtasini hosil qilib, tomirdagi jarohatni xuddi probka singari borib yopadi va qon to'xtaydi. Qon ivish jarayoni o'rtacha 3-4 minut davom etadi. Mana ko'rishingiz mumkin, bu yerda o'sha qon tomir jarohatlandi va qon oqayapti va fibrin toralari hosil bo'ldi fibrinogendan va u yerda eritrotsitlar va qon elementlari tiqilib qolib, qon laxtasi tromb hosil bo'ldi. Xo'p. Qon ivishiga qarshi moddalar ham ishlab chiqariladi tanamizda. Nega? Chunki qonimiz tomirning ichida qotib qolishiga qarshi tanamizda himoya moddasi jigardan geparin ishlab chiqariladi va bizni qonimiz ivib qolishidan saqlab turadi. Bundan tashqari zurklarning so'lagi tarkibida gerudin moddasi ham mavjud. Qon ivmaslik kasalligi bor. Bu kasallik nomi gemofiliya deb ataladi. Nasliy holatda irsiylanadi. Buni sizlar bilan genetika kursimizda yana ko'rib chiqamiz. Darsimiz sizga ma'qul keldi deb o'ylayman. Navbatdagi videoroliklarimizda ko'rishguncha, xayr, sog' salomat bo'ling.